Yaponiyani Nagoya universitetini huquq yo'nalishi bo'yicha magistraturasiga qabul qilindim. Hozirda mehnat huquqi bo'yicha tadqiqotimni olib boryapman. O'qish davomida biz Yaponiya universitetlari O'zbekiston universitetlaridan farqi magistratura bosqichida ko'proq ilmiy ishga qaratiladi va sizga biriktirilgan professor bilan doimiy aloqada bo'lib, kuzatuv ostida ilmiy ishni olib borasiz. Yaponiyada o'qishga kelganda iloji boricha stipendiya yutishga yoki grant yutishga harakat qilish kerak. Stipendiya sal kontrakt to'lashga yetmasligi mumkin. Shuning uchun haftasiga 15-20 soat ishlashga to'g'ri keladi. Lekin ko'proq o'qishga e'tibor berish kerak. Haftasiga 28 soat ishlash mumkin talabalarda, lekin 28 soat ishlaganda universitet ishlariga, o'qishlariga ulgurmasligi mumkin. Yaponiyaga o'qishga kelish uchun asosiy e'tiborni iloji boricha yapon tilini o'rganishga harakat qilish kerak. Baribir Yaponiyada boshqa til bilan, ingliz tili bilan o'qish mumkin, lekin Yaponiyani kundalik hayotida ishda qiynaladi odam. Shuning uchun ko'proq Yaponiyaga kelishdan oldin agar o'qishga kelish maqsad bo'lsa, ishlashga ham birinchi navbatda yapon tilini va madaniyati bilan ham ozgina tanishish kerak. Tilni o'rganish davomida qaysi sohaga kelayotgan bo'lsangiz, mana shu sohani ham boshlang'ich bilimlarini yaxshi chuqur o'rganish kerak.